Mali bu primer moshna avzani tayyor qildik. Shu vaqtdan beriga bir qancha qo'shimcha ishlatganmiz. Moshna absolyutni yangi. Oldi ablis o'pkalarni ko'rayotgan bo'lsanglar, qatti bo'lib jiddiy bo'lib ko'rinish beradigan holatga keltirib qo'yganmiz. Ustularni polniy payrovkasini qo'yganmiz. Yangi moshnada mana shu joylarda klelari bo'ladi, ularni olib tashlab, kapotlari, bamperlari, faralariga bruni plyonka narxi berilgan. Moshna ish boshqacha bo'lib chiqdi. Xo'p, oldi laboyigacha plyonkalarni berdi, orqa eshikkacha 100%li, bu yo'l eshik oldilar bo'ylari, sonzajning plyonkadan berilgan, bu yo'l panorama tomigacha. Sonzajning plyonka qilib qo'ysanglar, kechqurunlari likka ochgan paytingizlar osmonda ko'rinib turadi, salonlarda qilgan ishlarni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bitta orqa tomondan ko'rinishini ko'ringlar buni. Qora mashina va jiddiy bo'lib chiqadi. Panoramalar bilan mana ham yo'q, nomer patsvetkalar bo'lgan. Bagajlarga qo'yliklar. Hop, esi narsalarni solib berganmiz. Salonlarga keso. Polniy salon laminatsiya bo'lgan. Temir joygacha oyog'ini tegib ungan rezinaviy polik. Hop, moshina zavod qilamiz. Moshina absolyutni haqiqatdan ham yangi 92 km yurgan. Buni, hop, mana datchigi yonib qoladi, saru. Ularni ham programma qilib turib, 4 ta balonni shinasini, o'sha davlenasini ko'rsatadigan qilib qo'yganmiz. Bitta aylanib kelsa bir xilda bo'ladi hammasini. Sifralari. Xo'p, mana bu joyga bosgan payt signal chaladigan qilib berilgan. Magnitofon ekraniga zashitniy plyonka qo'yilgan. Ikkin, bardacho, barlarning ichlarini polniy shumizolyatsiyasini qilib berdi. Antiradar Neoline 7500 modeli taqib qo'yilgan. Ikkin bu yoqda zavodskoy pultlariga chexollar taqib, quplaydigan mahal 4 ta oynani baravar yopadigan qilib yuklari bilan qo'yilgan. Qanaqa mashina olishingizdan qat'iy nazar, ichiga o'zingizlar joylashib olishingiz uchun barsidir kamkoslarni qildirib olishingiz kerak. O'shaning uchun shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqib qo'yasizlar, ishingiz yetdan yetib ketaveradi.